Xitoy mudofaa vaziri Li Shanfu g'arb izolyatsiya qilishga intilayotgan ikki davlatga, Rossiya va Belarusga yaqinda tashrif buyurdi. Xitoyning Global Times davlat gazetasi Rossiyaning Sputnik telekanaliga tayanib yozishicha, Li Xitoy-Rossiya harbiy hamkorligini ochiq, oshkora, tinchlik va barqarorlikka xizmat qiluvchi deya ta'riflagan. Iqtibos. Ikki davlat o'rtasidagi harbiy munosabatlar modeli uchinchi tomonga qaratilmagan, qo'shilmaslik, ziddiyatsiz hamkorlikka namuna. Bu gap asossiz. Xitoy va Rossiya g'arb yetakchiligidagi liberal demokratik dunyo tartibini buzish uchun tashqi siyosat va harbiy strategiyasini muvofiqlashtirmoqda. Bu ittifoqning tajovuzkor tabiati, Rossiyaning Ukrainaga bostirib kirishi va Xitoyning Tayvanga tahdidlarida namoyon. Xalqaro hamjamiyat minglab odamlarni o'ldirgan va 11 milliondan ortiq odamni darbadar qilgan Rossiyaning Ukrainaga bosqinini qoralagan. Ammo Xitoy nafaqat Rossiyani qoralashdan bosh tortdi, balki retorika va tashviqotida Rossiyaga yon bosib kelmoqda. Pekin shuningdek Moskvaga yarim o'tkazgichlar, dronlar va termal nishonga olish optikasi kabi harbiy mahsulotlarni yetkazgan. O'z navbatida Xitoy bir necha bor Tayvan atrofida harbiy mashg'ulotlar o'tkazgan va qiruvchi samolyotlarni orol ustiga muntazam yo'naltiradi. Moskva Tayvanni Xitoy hududining ajralmas qismi sifatida tan olishini, Tayvan mustaqilligining har qanday shakliga qarshi ekanligini hamda Xitoyning o'z suvereniteti va hududiy yaxlitligini himoya qilish choralarini qat'iy qo'llab-quvvatlashini bildiradi.